Farg'onaga solingan gilamni ham video davomida ko'rib olasiz, xudo xolasa qiziq. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz kechaga Farg'ona ishimizni tugatib, yana o'zimiz Namangandagi ishlarni boshladik. Kuzatib tursangiz, xudo xolasa mana shu gilamni ham bitta koridorga solib beramiz. Assalomu alaykum. Namanganlik kecha litsenziyaga gilam qo'yib yopishtirib ketishdi. Yonlariga mana bu tarafiga ham yonlariga mana qilib yopishtirishdi mana. Siz orqali yopishtirib berishdi, cho'tki qilib akalarga rahmat shu yerda. O'zlaring ko'rib turgan baho beringlar. O'nni yo'sh padorgacha gilam bo'ldi. Ko'rib olasiz, xudo xolasa qiziqib yoqqan bo'lsa, like bosib, yaqiningizga yuborib qo'ying.